Vatanim meni onam, dunyoda undan go'zal yo'q. Dunyoda undan halol yo'q. Undan kechiruvchan yo'q. Undan mehribon yo'q. San u nima qilsang ham kechiradi. Uni ba'zan hatto yaxshi ma'noda aldasang ham kechiradi. Endi tasavvur qilamanda, meni onamga, meni onamdek go'zal, meni onamdek hokisor zotni yaxshi ko'rganlar meni do'stim xolos. Ha, meni onamni yaxshi degan do'stim, lekin meni onamni haqida birov yomon gapirsa. Sen tasavvur qil, men shu meni onamni birov tosh otsa, uni qo'lini sindiraman urib. Sen menga shunday yopishib qolgan bu so'z. Vatan deganda kim aytgan, Nodar Dumbajedan so'rashganda, vatan nima deysan desa, bu shunaqa narsaki, uni aytganingda odam jon berishga tayyor bo'lishi kerak, joning chiqib ketishi kerak. Shunday tasavvurimda onam u meni. Men hech kimga ishonmayman, hech kimga bermayman, hech kimga.